Sharmanda qilganda meni. Men to'yimda Madinaga o'ynaysan deb. O'ynashni bilmayman. O'ynagansan. Mana, Anora, ha, Anora. Hey! Ha, Anora. Ha, bo'ldimi? Rosa o'ynardilar. Yo'q, Aya, rosa o'ynatardi. Anora. Oybonni rosa o'ynatardi-yu. Yomon o'ynardi. Aka, ya kelinchaligimda. Ana uyda o'ynardik, ana uyda. Rosa o'ynardilar. Hozir uyatyapsizmi? O'ynang. Uyat qoldimi? Ha? Qaysi edi? Qanda? Ha? Qo'shig'i bor edi. Kayfiyat ko'tarib o'tiring. Bildik xotiningiz ko'pligini. Xotiningiz ko'pligini bildik. Xotiningiz ko'pligini bildik. Og'alar shanba. Dildora Niyoz. Chetda. Naim chetda. Dildora Niyoz. Rustam akam yuzib ketadi. Ha. Ana qo'shildi zo'ri mana. Ha. Oddiy emaslarmi? Ha, yaxshi o'ynaysan endi. Endi mani boshqalarga ishim yo'q. Mani sendan boshqa hech ishim yo'q. Ha, Hojimol manaqasiga o'ynab qoladi. Ishim yo'q. Mani sendan boshqa hech bir ishim yo'q. Har kuni bir didoringga to'yishdan ay, mani boshqa qiladigan bir ishim yo'q. O'rgimchi qizim ağlanma, omadingga quvonma. Quvvatgacha dunyolarda Uzoqroq bo'lsa, O'rgimchi qizim ağlanma. Uzoqroqdan olsangiz. Omadingga quvonma.